Chaqaloqlarning qo'llariga ko'z tegmasin deb munchoqlar taqib qo'yish bid'at ekanligini bilamiz, lekin duo, oyatlar yozilgan tumorlar taqib yurish mumkinmi? Bu savol faqat chaqaloqlarning o'zlariga tegishli bo'lganda nihoyatda to'g'ri savol bo'ladi. Dar haqiqat, kichik yoshdagi go'dak farzandlarning ko'z tegmasin degan ma'nosida munchoqmi yoki yana boshqa narsalarni taqib qo'yish bu bid'at, xurofat mumkin emas, mu'min musulmonlarga mutlaqo to'g'ri kelmaydigan narsadir. Lekin oyat yoki hadislarda kelgan duolarni yozib bolalarga taqib qo'yish mumkinmi deydigan bo'lsak, yosh bolalarning o'zlari Qur'on oyatlarini yodlash imkonlari bo'lmaganligi uchun, yoshliklari uchun tili chiqmagan yoki hali yodlash qobiliyati yo'q bo'lganligi uchun bularga, demak, Abdulloh ibn Umar radhiyallohu anhu ni qilgan ishlariga taqlid qilardiroq shu oyat va duolarni yozib taqib qo'ysa mumkin. Buyuk sahobiy, ikkinchi xalifa Umar Odil radhiyallohu anhu ning o'g'illari sahobalarning ichida eng olim va eng taqvodor va payg'ambar alayhisolatu vasallamga sunnatlariga eng ko'p ergashuvchi shaxs sifatida tanilgan zot Abdulloh ibn Umar ana shu kichkina chaqaloq bolachalarga o'zlari Qur'on yodlaydigan bo'lguncha davrda oyatlardan yozib taqib qo'yganliklari bor ekan. Ana endi aqlini topib oyatlardan yodlash qobiliyatiga ega bo'lganda bu narsa durust bo'lmay qoladi. Endi har bir shaxs unaqa ko'z tegishidanmi yoki boshqa biror narsadanmi saqlanish uchun o'zi oyatlarni o'qib, o'ziga dam solib yurishi kerak. Avvalo iymon e'tiqodni, har bir narsa Alloh taolodan ekanligini qalbiga jo qilib, unga qattiq ishonmoq lozim. Keyin esa ana shu Qur'on oyatlarini o'qib, yotayotganda ham, turganda ham, ko'chaga chiqayotganda ham o'ziga dam solib yurishi tavsiya qilingan hadis shariflarda. Xususan Oyatul Kursi, Chorqul deb bizda ma'lum bo'lgan Qul ya ayyuhal kafirun, Qul huvallohu ahad, Qul a'udhu bi robbil falaq, Qul a'udhu bi robbin nas suralarini, Yasin surasini yana shunga o'xshash bir qancha sura va oyatlarni o'qib, o'ziga dam solib yurish tavsiya qilinadi. Yana qaytarib aytamiz, katta yoshdagi odamlarning barchalari esini tanigan, ya'ni o'spirinlardan boshlab, hamma o'zi o'qib, o'ziga o'zi dam solib yurish bu bor narsa, lekin tumor taqib olish va shu tumor mani ko'zdan saqlaydi, har xil balo ofatlardan saqlaydi deb e'tiqod qilish mutlaqo mumkin emas. Faqat kichik yoshdagi bolachalarga bu narsa o'zlari hali bu darajaga yoshga yetmaganlari uchun ruxsat berilgan.